Kunda onangnikiga ketasan. Mana bachani tarbiyasi buzilib ketgan buni. Kechqurunlar kim qilay yuribdi bu. Ha, Qareding? Bachchada dadasi. Qareding, a kuchuk? Dada, shu kecha jo'ram bilan birga dars qildik uyiga. Endi amak mavzuga to'g'risini aytadigan bo'lsam, yolg'onni aytyapti bu. Kecha bular yo'ldan bitta motor topib olib, ertalabgacha shakar guftorlik qilib chiqdingizlar-ku. Manga qara, aytmayman deding-ku. Ha, man chopdingizlar o'zlaringiz, bo'lmaysan dedingizlar, aytaman-da. Ey kuchuk, man sani yoshingga borku uyimizga свет bermasdi, biz shamni yorug'iga dars qilardik. Ilmga shunaqangi chang'oq. Ay, shuna sho'ng'ib ketadingizlar, ilmga aroqqa sho'ng'iydingizlar sizlar. Siz buni yoshida yomon ko'p ichardingiz, o'ta harom edingiz buni yoshida. Allamang bachani. Ko'rdingizmi, o'g'lingiz kopiya o'zingiz bo'libdi. Yanga, tilim qichitmang, iltimos. Bacham biologik otasini aytaverishi mumkin, o'yinlar buzilib ketmasin. Qilmang ular. Asabimga tegyapsizlar shuni. Rasidim dardan g'aradar qonay qolay.